Muhammad Ali do'stlar, bugun biz mana bunaqa o'yinga kirganmiz. Bunda zo'r bu o'yin. O'rtog'im bilan o'ynayotgandim. Do'stlar, bu o'yinda hozir обзор qilib beraman sizlarga. Zo'r. Bu o'yin Robloxda bor. Roblox faqat. Faqat Roblox o'ynaganman. Ana boshqa o'yinlar ham o'ynashim mumkin do'stlar. Kamera yoqishga vaqtim bo'lmayapti. Ana qilyotgandim, stream qilyapman deb do'stlar. Ana qilyapman, videolar qo'yayotgandim do'stlar. Hozir biza ishxonaga anaqaga ketyapmiz. Tunnel. Voy. Tunnelxonaga ketyapmiz. Mashinamiz tiqilib qoldi. Hozir tiqilib qoldi mashinamiz. Hozir anaqa qilamiz. Anaqa qilib qoluvdi. Ishxonaga teleport qilamiz desam, anaqa qilolmayapman. Ishxonaga teleport qilolmayapman-da. Hozir biza tush mashinadan, o'rtoq. Yo'q. Ketdik. Hozir mana пешком ishxonaga boramiz. Ishxonaga borganda anaqa qilamiz. Mashinamni teleport qilib yuboraman. Keyin mashinada ketaveramiz. Mashinaga teleport qilib, ishxonaga teleport qilib bo'lmayapti. Do'stlar, men sizlar bilan Muhammad Ali bo'ldim. Do'stlar, bugun stream qilaman. Mana shu videomni qo'yaman, ko'rasizlar. Hammaga xayr. Men sizlar bilan Muhammad Ali bo'ldim. Like bilan подписка bosib qo'yinglar.